Assalomu alaykum. Avtoraqam ishqibozlar, mana 30777 ZZ raqamimiz 650 million so'mga sotildi. Bu raqamni kim sotib oldi bo'lasizlar? Mana akamiz shu doktor Tahat Qoyum, xudo xolasa mana 650 million so'mga mana shu raqamni sotib oldilar. Tabriklaymiz akamiz. Kimlarga chiroq raqam kerak bo'lsa, avtoraqamni o'ziga murojaat qilinglar. Rahmat. Akamiz tabriklaymiz. Tez ishim bitdi, lekin mana shu nomerni aksiyonda yutib juda qolgan edim. Sog' bo'linglar, xudo xolasa albatta murojaat qilinglar. Ishlaringiz sirasi bitadi. Samarqand region bo'yicha. Bugun auksionda qo'yilgan rekord darajadagi narxga sotilgan 3 ta 7 raqami haqida men bugun o'zim fikrimni aytmoqchi edim. Bu yerda hech qanaqa yolg'on aralashtirilgani yo'q. Hech qanaqa kimdir orqasidan piyaram qilingani yo'q. Nima uchun bu nomer bunaqa narxga sotilgani bo'yicha qiziqmaylar. Biznes bor, tadbirkorlik bor. Bu uchun azgina o'zini qonun qoidalari bor. O'sha maqsadda ba'zi bir ishlar qilinadi. Biza Samarqandda o'ziga yarasha ishlarimiz, o'ziga yarasha tadbirkorligimiz bor, do'stlarimiz bor. San'at agam bilan biza ko'pdan beri o'zi qilgan rejalarimiz bor. O'sha rejalarimizni bu bir qismi buni pressada noto'g'ri talqin qilish kerak emas. Kimdir nimadir olgan bo'lsa, omadini bersin deyish kerak bo'ldi. Xudo xolasa nima sababda buni qilinganligini vaqti kelganda bilasizlar. San'at aka, rahmat sizga, sog' bo'ling.